Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlarga Samandarbek. Bugungi 3-chi video roligimiz Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumanida bo'layapti. Hozir shu yerda bir ayajonimiz bor. Ayajonimizga jivoy gullar olib kelganmiz. Mana aka, bu yerda tortimiz ham bor. Xudo xolasa shularni topshiramiz va Qur'oni Karim kitoblari, joy namozlarini olib kelganmiz. Jasur joni kamiga kelganmiz. Xudo xolasa tadbir chiroyli o'tadigan umiddamiz. Agar sizda ham takliflar bo'lsa, ota-onangizni tabriklash. Albatta ekranda chiqqan telefon raqamiga bemalol murojaat qilingizda biz O'zbekiston bo'ylab sizlarni ota-onalaringizni xursand qilishga harakat qilamiz. Bunda videorolikni boshlaydi desa, qani ketdik. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Ikkinchi dastavkamizni Xudo xolasa mana Muzrobod tumanida erpitdamiz. Shu yerda bir ayajonimiz bor. Xudo xolasa tabriklab o'tamiz degan umiddamiz. Bularning sababchilar musofir yurtdalar. Onasini Xudo xolasa hajlarga umralarga jo'natamiz deb niyat qilishgan. Shuning uchun Qur'oni Karim kitoblar, joy namoz, zamzam suv hamma narsalarni olib kelganmiz va hayoti doim mana shu gullar go'zal va shirin bo'lishi uchun mana shu gullarni ham olib kelganmiz. Xudo xolasa topshiramiz. Ketdik. Kuzatishimiz. Assalomu alaykum. Xola, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Kafeda zo'rmi? Musofir yurtiga kelgan farzandingiz nomidan kelib turibmiz. Onajonim, tabriklab keling. Xudo xolasa hajlarga umralarga jo'nataman deyapsizda. Mana shu gullarni olasiz. Xudo xolasa hayotingiz doim mana shu gullar go'zal bo'lsin. Undan tashqari siz uchun Qur'oni Karim kitoblarimiz, joy namoz, zamzam suv, hamma narsa olib kelganmiz. Ro'mollarigacha bor. Ichida 30 pora kitoblari ham bor. Hamma narsasi ichida mana komplekt. Joy namozlar tagida. Mana joy namozlari ham bor. Bularni olasiz xola, farzandlaringizni duo qilasiz Xudo xolasa. Hozir. Bu esa Samandarbek YouTube kanalidan sizga sovg'a mang. Asal qizim, o'tiring. Mana rahmat balasi. Sizde musofirda farzandingiz ko'radi. Biron gapingiz bo'lsa gapiravering, mana shu yerda turaman. Mayli, balajon, katta rahmat sog'ing uchun. Umring sog' bo'lsin. Tan joring sog' bo'lsin. Xursandmisiz xola? Rahmat. Yig'lamang. Rahmat. Sog' bo'l, sog' bo'l. Rahmat sog' bo'l. Umring sog' bo'lsin. Mayli, rahmat, mayli. Xursand bo'lsangiz bo'ldi. Biron gaplar bo'lsa ayting yana, nima gaplar bo'lsa. Yo'q, gap yo'q. Mayli, rahmat, sog'. Gohida boshingga omad qo'nar ekan. Gohida qayg'ular serob kelar ekan. Hatto qarindoshlar o'tirganda yuz yoningda qolgani onang bo'lar ekan. Alamlar, istamlar o'tsa joningdan, asar ham qolmasa go'zal oningdan, qochayotgan mahal hamma yoningdan, bolam deb kelgani onang bo'larkan. Hech so'nish bilmasa firoq gulxana, oxir so'lib bitgay sevgi gulshana, yoring ham chidolmay tark etsa sani, joyingni solgani onang bo'larkan. Xastalik dastidan kuysang bedavo, hech kimsa tashrifin ko'rmasa ravo, vali dardlaringga topsang bir shifo, dardingni olgani onang bo'larkan. O'lim tahdid solsa umringa sening, bir jon taklif qilsa umringa sening, bolam yashasin deb o'rnimga mening, jon berib kulgani onang bo'larkan. Zulmatlar qo'ynida izlama chiroq, hammaning narxini ko'rsatar firoq, barchaning o'xshashin topursan biroq, yagona bo'lgani onang bo'larkan.